payg'ambar alayhissalotu vasallamni doim uyga kiradigan, birinchi uyga kirgan paytlaridagi bir sunnati bor. Ya'ni bu ma vazaba alayhi nabiy sallallohu alayhi va sallam deya keladi. Hadislar Rasululloh alayhissalotu vasallamni fe'li, qavli sunnatlari borki, bir amallarda doimiy bo'lganlar. O'sha doimiy bo'lgan sunnatlaridan uyga kirib kelar ekanlar, nima qilgan deya o'ylaysiz? Nima? Keyinchi. Alloh sizga joiza bor. Usmonxon bu kishiga joiza bor. Eshting. Rasululloh alayhissalotu vasallam kelardilar. Qarang. Hazrat Oyisha aytadilar. Onalarimiz aytadilar. Rasulullohni uyga kirib kelgan paytlarda birinchi ishlari salomdan keyin nima bo'lardi? Misvak bo'lardi. Og'izlarini poklardilar. Bu yana takrorlayman. Oy erkaklar, oy yigitlar, oy uylangan yigitlar. Birinchi sunnat, balki bo'ydoqlar ham qilsin. Meni hali ayolim yo'q deymasin. Bo'ydoqlarga ham nima? Birinchi kelganimizda mana bugun borib mana shuni qiling. Ana do'konda misvak tugab ketsin. Avvalingda payg'ambar alayhi salatu va salomni sunnatlari ekan, har uyga kirganlarda xonadonlariga ostona haqlab kirar ekanlar, birinchi qilgan sunnatlari og'izni poklik bilan boshlaganlar. Poklik u kishi uchun eng qadrli, eng suyukli amallardan bo'lgan. Doimo sahobalar aytadilar. Payg'ambar alayhissalatu vasallam iza aqbala va adbara. Kesalarda turgan joylardan ketsalarda mushki anbar bo'lib turardi. O'zlari rabboniy, o'zlari Allohni xilqati bilan, Alloh yaratgan xilqatda o'zlarini shamoillarida u zotni vujudlari o'zi mushki anbar edi. Ammo shunday bo'lsa ham meniki ilohiy, Robbimdan berilgan mushki anbar deya turmasdilar. Doimo kesalar Oyisha onamiz kabi birlari o'sha mushki anbarlarni uylarda tayyorlar edilar ular. Shu holatlarni ko'rsalar juda ham xursand bo'lardilar. Va doimo o'zlariga mushki anbarni purkagan zot bo'ladilar. Shu sahobalar aytayaptilarki, kelsalar Rasululloh bir joyga, ketsalar bir joydan faqat u zotdan mushki anbar kelib turardi. Hatto Madina ko'chalaridan yurib o'tgan bo'lsalar, sahobalar xidlardilar, aytardilarki, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni xidlari u kishi bu joydan o'tibdi, derdilar. Mana shu darajada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nafaqat poklik, poklikni yonida xushbo'ylikni yaxshi ko'rganlar. Chunki bu Allohni sifati. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hech qachon piyoz va chisnok, sarimsoqni yemaganlar. Sahobalar aytiblar, taomga qotiladi, taomga solingan. Sahobalar yeganlar. Ya Rasul, ahada harom? Rasululloh yemayaptilar. Ya Rasululloh, bu harommi desalar, la deganlar. Lekin men buni hidini yoqtirmayman. Chunki deyaptilar, qarang, men ana unaji mimman la tunajuna antum deyaptilar. Men sizlar munojat qilmaydigan, qilolmaydigan birlariga munojat qilaman. Ya'ni Robbimga munojat qiluvchiman. Jabroil olib keladi, menga Qur'on o'qiydi. Men unga Qur'on o'qiyman. Robbimga munojat qilaman. Robbimga nido qilib munojat qilganimda meni og'zimdan karihat kelishligini yoqtirmayman, deydilar Rasululloh alayhissalotu vasallam. Va payg'ambar o'laroq sahobalar kelardilar. Sahobalar har o'zlarini balkim yaqinlarida turib birlariga yaqin so'z aytilishlikka to'g'ri kelgan holatlarda ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni og'zlaridan mana shunaqa, demak, xushbo'y muattar hidlar kelib turardi. Va sahobalar aynan payg'ambar alayhissalatu vasallamdan qaysi holatda nimani ko'rsalar, o'sha holatda bo'ldilar. Hazrat Umarni ko'rdilar bir kuni. Hazrat Umar juda ham bir go'zal bir libos kiyib olganlar. Rasululloh qarang, sahobalarni go'zalligini ham ko'rib xursand bo'lganlar. Sahobalardan Hazrat Umarga qaytayaptilar, aytayaptilarki, "Haza saubun jadidun am ghasil?" deyaptilar. O kama qala alayhi salatu vasallam. Ey Umar, deyaptilar. Ya'ni Hazrat Umarni anaqa deyiladi, kiyingan o'sha liboslarini, go'zalliklarini, simolarini ko'rib, tozaliklarini ko'rib quvonib ketdilar. Demak, siz kiyinganingizda kiyimingizni ozoda tuting. Agar Rasululloh meni ko'rsalar, quvonadilar deya e'tiqod qiling. Aytdilar Hazrati Umarga, ey Umar, bu yangi libosmi yoki yuvib kiyilganmi? Yuvilganmi deganlarda, bal g'asili ya Rasululloh. Hazrati Umarda qanaqa u yangi hadeb bo'lavermagan qardoy. Yo, buni yuvib olganman deganlarda qarang. Rasululloh shunchalik bee'tibor qilmadilar. Zo'ragan demadilar bizga o'xshab.
از زور کم مس یوق دعا کت نم ایشتی نم دیدلر یا عمر دیدلر البس جدیدا و عیش حمیدا و موت شهیدا سعیدا دیدلر او کما قال علیه السلام من شو اورنده او کشیگه شهادت بشراتن هم بیردلر یعنی بر قنچه اورنده حضرت عمرنه شهید بولشلرنه ایتر دیدلر حیاتلرده و شو اورنده هم بشارات بیردلر نمه بلن قرنگ بر لباسنه گوزلگیدن چرایگه قرب وشا حسنگه قرب وشا تازالیک پاکلیکه قلب رسول الله دعا قلدلر نمه دیدلر حضرت عمرنه کیوگرلره او یعنی کیم مسکن آلدن کیلیب یولگن بر کیم اما تازالگیدن شنده دعا قلدلر ایتدلر که ای عمر دایما یعنی کیم کیم دیدلر البس جدیدن دیگرلگی دایما کیگننگز یعنی کیم بولسن و عیش حمیدن این گزل حیاتنه کچرین ولیکن سونگده بخلی سعادتلی بگن خالده بیوک مقام تاپب شهید بولن دیگر رسول الله علیه السلام حضرت عمرگه بنده دعا قصدلر یعنی برده صحابالردن برلری کلدلر üstü başı tozigan. O'ziga qaramagan, soch soqoli to'zib ketgan. Keyin aytdilarki, "Alakamal" dedilar. Sizi o'zi cho'ntagingizda bir pulingiz bo'lib, molingiz bormi deganlarida u kishi aytdilarki, "Endi min kulli asnafil mal" dedilar. Molni har turida menda alhamdulillah yetarli moli dunyom bor degan paytlarida payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Fal yura" او کما قال علیه السلام بو مسام او سیز اثر انگیز یعنی او سیز خالات انگیز ده کورنسن ده الله تعالی نمی دیدیلر الله تعالی اوزنی بندسیگه بیرگن نعمتنی بندسیگه اوستیده کورشلیکتی یخش کورده الله سیزگه مال دنیا بیرسه یو اونو ایتبار قمستن هب من او بولو ورده بو بر زاختلیک دیه هیچ قشان تشونمین او سیزی تشونه ایتکن فکر انگیز خطا رسول الله من شو اورنده ان الله لا يحب dediler. Alloh o'zini bechoraga olib, o'zini bechora ko'rsatib olganni yaxshi ko'rmaydi dedi. To'g'ri, Alloh hammaga har xil rizq beradi. Lekin bergan libosni shundaqa bir go'zal qilib, Hazrat Umarlar kabi yuvib, uni poklab, tekislab, dozmonlarni qilib kiyishimiz kerak ekanki, Alloh shuni yaxshi ko'rar ekan. Ana u usti boshi to'zib turgan, soch soqoli to'zib turgan zotga mana shunday dedilar. ان الله جميل ويحب الجمال dedilar. Alloh o'zi chiroylidir. Alloh o'zi go'zaldir. Va Alloh nima qiladi? Go'zallikni yaxshi ko'radi.